Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, Bog'ot avtosavdo kanalini obunachilari. Hurmatli obunachilar, bugun, xudo xolasa, 22 may sizlarga Bog'ot avtosavdoni 3 filialidagi narxlar bilan tanishtirib chiqaman. Hurmatli obunachilar, kelsangizlar, Cobaltlar выбор imiz ko'p. Ikkinchi qator Gentra, uchinchi qator Nexia 3, Spark, Matiz, Damaslar bor. Aziz yurtdoshlar, aytchakimiz, kelsangizlar, naqd pul, kredit, barter asosida avtomobillarimizni xarid qilishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, sizlardan ham shuningdek sotiladigan mashinalar bo'lsa, tavsiya etamiz Bog'ot avtosavdo olib kelishingizni. Kelsangizlar, kelishsak, naqd olamiz, hurmatli obunachilar. Siz bilan kelishib bilmasak, sotib berish varianti orqali savdo qilamiz. Bizlar hozir Cobalt olaman deb именный so'rab keladigan bo'lsangizlar, 2014 dan to 2026 yilgacha bo'lgan Cobaltni avtomati deysizmi, mexanik deysizmi, topsa bo'ladi, xudo xohlasa. Bor. Ber 3 filial. Дальше bedak выбор lik kam aytadigan bo'lsa, birinchi filial boramiz, ikkinchi filial, to'rtinchi filial achakimiz ko'ngilajak mashinani faqat bizdan olasizlar. Shuning uchun nima deyman, faqat biza yana kelishni so'raman. 23 yil egani baji родной, 33 ming yurgan avtomat, 4 ta yumshoq bilan чехол полик, заказ. Bahosi 135 million so'm, 32 million bersangiz, 3200 dan 5 yil kredit beramiz. Avtomat Cobalt, 4 ta yumshoq bilan qo'yilgan, majigari bor ekan, чехол полик, bu 2020 yil. 259 ming yurgan metal bor. Bahosi 97 million so'm. 15 million berasizlar, hamma dokumentlarni shu kungacha taxlab beramiz. 4 yil 3 million 550 ming so'mdan chiqadi. Cobalt mexanika, Midnight diska, yo'q, diska qo'yilgan, yumshoq puli Midnight bor, шумка, тонировка qilingan, 9 ming turibdi. Mexanika darkman bo'lib Cobaltimiz Bog'ot avtosavdo 3 filialida sotuvda. Bahosi, так, buni narxi 144 million so'm. Avtomat M7 varianti, Stalin M7 0 va счёт справка salondan turgan avtomobil цена si Bog'ot avtosavdoni 3 filialida 147 million so'm. Mexanika 2019, 53 million, краска si родной, metan gaz ustanib qilingan avtomobil цена si Bog'ot avtosavdoda 106 million so'm. Cobalt mexanika 2015, родной so'raysizlar, 89 ming yurgan, чехол полик, 4 yumshoq bilan metan gazi bor, краска si родной. Bahosi 88 million so'm. Avtomat 2022, краска si bor 5%, 72 ming yurgan, metani bor. Narxi 113 million so'm. Hurmatli obunachilar, xarid qilaverasizlar. Cobalt avtomat navbatdagi, aziz yurtdoshlar, 2021, 62 ming yurgan, metan gaz bor. Bahosi 113 million so'm. Hurmatli obunachilar, xarid qilishingiz mumkin. Avtomat Style bo'ladi. Midnight diska qo'yilgan, шумка, тонировка, Malibu bor, чехол полик i bor, 33 mingga turibdi. Bahosini aytgan bo'lsa, 135 million so'm Cobalt avtomat. Mexanika Cobaltimiz 2019 yil, 85 mingga, краска si toza, metan gazi bor. Видеорегистратор, чехол полик, yumshoq baloni bor. Narxini aytadigan bo'lsak, aziz yurtdoshlar, 105 million so'm. Cobalt 2019 mexanika 78 mingga, краска si toza, metani bor. Bahosi 102 million so'm. Navbatdagi Cobalt avtomobilimiz mexanika Zeus 2023, 55 million, краска si родной, metan gaz bor. Bahosi 122 million so'm. Avtomat Gentra, hurmatli obunachilar, 2022, egalari va ko'pisi do'stlar, 84 million, краска si родной, metan gazi bor. Bahosi 136 million so'm. Avtomatlar hamma uchta. 2023 avtomat коробка, 11 million, краска si родной, benzinda Star, lyuk, diska, ABS magnitofoni bor. 157 million so'm. 2023 yil, счёт справка 0 пробег, без люк Gentra. Salondan to'g'ri gap turibdi. Avtomat коробка. Narxi 165 million so'm. 2023, 37 million, краска si родной, benzinda Gentra avtomat, qora цвет. Operalar qo'yilgan, yumshoq balon, diska. Hamma hujjati 152 million so'm. 13 million berasizlar, bo'ldi. Shu pulni ichida dokumentlaringiz bitadi hammasi. 5 yil 5 million 200 dan tushadi. Navbatdagi avtomobilimiz Gentra mexanik 2023, 24 million, краска si toza, avtomobilimizda metan установка qilingan. Bahosini aytadigan bo'lsak, 127 million so'm. Gentra avtomat 2023, 33 ming yurgan, краска si родной, Optra qo'yilgan, lyuk, ABS magnitofon, yumshoq baloni bor. Bahosi 145 million so'm. Pulsiz kreditga chiqadi. 2021 mexanika 93 ming yurgan, metan gaz установка qilingan avtomobil narxi 113 million so'm mexanika Gentra. Navbatdagi Gentra 2022, краска si родной, 58 ming yurgan, metan gazi bor. Avtomobilimiz bahosi, hurmatli obunachilar, bu yer yozilmaganiga keyingi video yozuvlarda tushuntirib o'taman. Lasetti 2012, 67 million, краска si родной, metan gazi bor. Bahosi 77 million so'm mexanika Lasetti. Aksiya narxda 48 million 2009 yil, 277 ming yurgan, metan gaz установка qilingan Lasetti 48 million so'm. Hyundai Tucson 2010 yil, 169 ming yurgan, propan, установка qilingan, 4 ta eshak, чехол, полик bor, тонировка urilgan. Bahosi 110 million so'm. Largus 2021, 270 ming yurgan, краска si toza, metan gaz установка qilingan avtomobil. Bahosi 142 million so'm. Toza юпсика si bu, do'stlar, чехол, полик, kuzovda umuman defekt yo'q, hamma joy tayyor. Закон yurib turibdi mashinamiz. Xarid qilaman desangiz, avtozavod 3 filialda. Damas, aziz yurtdoshlar. 13 eski balon. 2023 yil, 47 million, краска toza, metan bor. Bahosi 65 million so'm. 8 million berasizlar, bo'ldi. 2 million 2 million 400 dan 5 yil kredit beramiz xohlasangizlar. Buzilgan mashina, hurmatli obunachilar. 2024 yil ishlab chiqarilgan, 19 million, краска si metan gazi bor. Damazni narxi 74 million so'm. 13 million bersangiz, 2 million 500 dan 5 yil kredit beramiz. Hamma dokumentlar shu kunga taxlab beramiz, xudo xohlasa. Nexia 1ni zo'ri. Donus motor, 2006 yil, краска zangdan ishlangan, 216 million, metani bor. Bahosi 41 million so'm. Четкий состояние deb so'raymiz. Gibrid motor, lyuks konditsioner, 2010 yil, 181 million, краска si metan gazi bor. Nexia 2 qora цвет, 35 million so'm. Hurmatli obunachilar, bu yerda yana bir Spark avtomobilimiz sotib berayotib turibdi. Bu nechanchi yil aka? 2022, mexanika qarang. Avtomat. Avtomat bu. Avtomat. Bu mashinamiz hozir yana chiroyli diskalar qo'yilgan. Солнцезащита bor. Mashinamizda полик yerdida 92 ming kilometr turibdi. Monitorlar qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Holati zo'r. Defektlar o'zgargan, обшивка larida umuman defekt yo'q. Краска si toza axir. Necha so'm bo'lsa beramiz bunaqa? Metani bor. 110 million so'm. 22 yil, avtomat. 110 million so'm. Ustunda radiatsiya soda qilsa bo'ladi, xohlasa. Bu ham tarafida mexanikasi bor, shuni 2012 bo'ladi. 130 ming yurgan, краска si shu eshik yuzida bor ekan, metan gaz bor. Bahosi 43 million so'm. Matiz, hurmatli obunachilar, 2012 yil, 228 million, краска si metan gaz bor. 31 million so'm Matiz. Bu ham tarafida Nexia 3 mexanik, 2019 avtomobilimiz, 59 million, краска si metan gaz bor. Bahosi 88 million so'm. Nexia 3 mexanika, 2018, bir кренда краска bor ekan. 86 million. Yaxshi davrana. Metan gazi va majiga, чехол, полик, 4 dona yumshoq balon установка qilingan avtomobil цена si 78 million so'm. Uzr, do'st, 78 million so'm. Hurmatli obunachilar, kelaverasizlar. Ko'rib turganlaringizdek, выбор bor, xudo xohlasa. Mashinalarimiz ko'p. Rahmat kuzatib o'tirganlaringiz uchun.